olmoq faqat xoqonga emas, xalqqa ham bog'liq. Ajdodlarimizning xato va yutuqlari buning dalilidir. O'zbekiston tarixi avvalo qadim Turkiston mamlakatlari tarixi bilan, qolaversa insoniyat tarixi bilan chambarchas bog'langan. Qadim zamonlardan buyon Turon xalqlari mintaqadagi ko'pgina xalqlar bilan umumiy iqtisodiy va madaniy makonda yashab kelgan. Bu katta hududda yashagan urug', qabila, elatlar uzoq etnik jarayonlarni boshdan kechirgan. Bu kabi xalqlarni birlashtirish, bir bayroq ostida ushlab turish Alp sarkarda dono hukmdorlar tomonidan amalga oshirilgan. Efsaliylar davlati 563-567 yillarda turk xoqoni Silsiul bilan bo'lgan kurashlarda mag'lubiyatga uchrab, inqirozga yuz tutgan va o'z o'rnini yangi siyosiy kuch turk xoqonligiga bo'shatib bergan. Buyuk turk xoqonligi 603 yil ikkiga bo'linib, o'rnida g'arbiy turk xoqonligi va sharqiy turk xoqonligi tashkil topdi. Sharqiy turk xoqonligini tiklagan xoqonlar ichida Bilga xoqon alohida o'ringa ega. Assalomu alaykum. O'zbekiston tarix telekanali ijodkorlari tomonidan Buyuk turk xoqonligi va Bilga xoqon haqida ot ustida ko'rsatuvining navbatdagi sonini tayyorlashdi. Altıncı asır ortalarda Altay, Yetisu ve Markazi Asya'daki türlü kabile ve halklar birleşip, Türk haqonligi deb atalgan davlat vücutga keldi. Biroq bu davlat markazlaşgan davlat bo'lmay, balki 10 Türk kabilesinin ittifoqi edi. Türk haqonligidagi kabile ve halklar, ijtimoiy iqtisodiy taraqqiyotning türlü bosqichida yashar edilar. Dehqonchilik bilan shug'ullanuvchi o'troq aholi bilan birga, chorvachi ko'chmanchilar ham juda ko'p edi. Eramizdan oldingi 4-6 asrda xalqlarda büyük ko'chishlari ro'y beradi. Xalqlar, elatlar, uluslar ko'payib borgan sayin, asta-sekin bu yerdan Altay tomonga qarab ko'chish boshlanadi. Ashina urug'i shu yerda Aral dengizi atroflarida yashagan. Bu ilmiy isbotlangan fakt bu. O'zbek olimlarimiz ham buni ustida tadqiqotlar qilishgan. Masalan, Nazimxon Rahmonov, filologiya fanlari doktori, Qosimjon Sodiqov, professor filologiya fanlari doktori. Bu kishilarda fundamental tadqiqotlari bor shu haqda. Xullaski tasavvur qilaylik, bundan 2500 yil oldin Ashina degan bir urug' bu yerdan shu hozirgi Xitoy hududlari tomonga qarab ko'chib bordi. Ana shu yerdagi hayot davom etib, bu yerdagi o'zaro yer talashish, yaylov va o'rmon talashish, o'sha yerdagi turli tuman vaziyatlarda millatni tirik qolishi va rivojlanishi haqida mujodala qilingan. Va shu orada birinchi turk xoqonligi dunyoga kelgan. Bilga xoqon ikkinchi turk xoqonligiga mansub. Bu taxminan 1300-1400 yil oldingi davrga to'g'ri keladi. O'sha paytda qanday vaziyat edi buni Orxun Yenisoy yozuvlaridan bilib olamiz. Bu yozuvlar hozirgi Mo'g'ulistonda. Shunga bir narsaga e'tibor beraylik, Mo'g'uliston o'z tilida o'zining davlatini Mo'g'ul ulusi deb nomlaydi. Ulus degan so'zni ular davlat nomiga qo'shishgan. Va aynan shu Orxun Yenisoy tosh bitiklari joylashgan joyning nomi Aymoq. Bizdagi tuman Mo'g'ullarda Aymoq deb ataladi va butun Mo'g'uliston, Chin va Mochin hududlarida turli tuman elatlar yashayotgan joylarda har qadamda turkiy so'zlarga duch kelasiz. Bu turkiy so'zlar bugungi o'zbek tilimizda bor. Davlat boshida xoqon va zodagonlarning kengashi qurultoy turar edi. Qabila boshliqlari bek, yirik amaldorlar tagin, shodi va boshqa nomlar bilan aholi budun yoki qora budun nomi bilan yurtilar edi. Turk xoqonligi Xitoy, Vizantiya va boshqa mamlakatlar bilan savdo-sotiq aloqalarida bo'lgan. Davlat hududida yagona hokim din bo'lmay, balki zardo'shchilik, shamanizm va boshqa turli diniy qarashlar tarqalgan edi. Turk xoqonligining qisqacha shakllanish masalasiga e'tibor qaratilganda juda ko'p manbalarda bu haqda
o'sha ma'lumotlar bizgacha yetib kelgan, ayniqsa o'sha Xitoy manbalarida, bundan tashqari Arab Force manbalarida ma'lumotlar bizgacha yetib keladi. Va bundan tashqari o'sha ma'lumki o'sha bitik toshlarda Turk xoqonligi to'g'risida, ya'ni bitilgan mangu toshlardagi bitik toshlardagi ma'lumotlar orqali ham mana shu Turk xoqonligi to'g'risida batafsil ma'lumotlarni imkon qadar olishga imkoniyat yaratiladi. Bundan tashqari mana bugungi kunda Turk xoqonligi bo'yicha juda ko'plab tadqiqotlar amalga oshirilgan va oshirib kelinmoqda. Xususan o'sha Gumilyovning tadqiqotlarida yoki Malovning tadqiqotlarida, Bernstaffning tadqiqotlarida buni alohida bir tadqiqot sifatida ko'rilganligini ham bilamiz. Bundan tashqari mana hozirgi kunda o'sha Sodiqovning, Nasimxon Rahmonning, G'aybulla Bobayorov va boshqa ko'plab tadqiqotchilar tomonidan ham mana shu Turk xoqonligi masalasi o'rganib kelinmoqda. Xitoy yilnomasi Tan Shuda turklarning dafn marosimi bunday ta'riflanadi. Murda boyliklari jangda mingan oti bilan birga kuydiriladi. Xoki dafn qilinib, marhum qancha dushmanni o'ldirgan bo'lsa, uning qabriga shuncha tosh qo'yiladi va marhumning surati ishlanadi. Uning qilgan ishlari o'yib yoziladi. Orxun Enasoy yodgorliklarining ko'pi mana shunday qabr toshi yodgorliklaridir. Bulardan Mo'g'on, ba'zi bir adabiyotlarda esa Mo'g'ilon uchraydigan Bilga Xoqon va Kultegining qabr toshlari juda mashhurdir. O'sha davrdagi bitik toshlardagi voqealarga, o'sha davrdagi tarixiy holatlarga e'tibor beradigan bo'lsak, asosan ikki o'sha bitik toshda o'sha davrdagi Xoqon yoki o'sha bitik tosh bag'ishlab yozgan insonning qahramonliklari hamda u davrda yashaganda el farovonligi qanaqa bo'lgan, madaniy jihatdan qanday o'sishlar bo'lgan, qaysi yurtlarga urush e'lon qilingan, bu urushlarning oqibati nima bo'lishi aytilgan, shuningdek yoshlarga bir tarbiyaviy chaqiriqlar ma'nosidagi gaplar juda ham ko'p yuradi tarbiyaviy ahamiyati. Shuning uchun ham bizni hozirgi zamonaviy o'zbek tahrir madaniyatida, umuman tariximizda Turk xoqonligidagi, xususan Bilga Xoqon davridagi xususiyatlarning o'rni juda ham katta. Chunki bu yillar davomida an'analar shakllanib keldi-da. Masalan, Turk xoqonligidan keyin ma'lum bir imperiyalar bizga kirib kelgan bo'lsa ham, lekin o'sha yozuvdagi, madaniyatdagi an'analar davom etib kelaveradi. Mana shuni oqibati. Mangutosh Bilga Xoqon o'zining davlat chegaralarini, qo'shni xalqlar bilan bo'lgan do'stona munosabatlari hamda olib borgan yurishlari va boshqalarni hikoya qiladi. Bitkitoshda Bilga Xoqon yo'qsul xalqni boyitgan, oz sonli xalqni ko'paytirgan, adolatli hukmron sifatida tasvirlanadi. Bilga Xoqonni shu birgina so'zi bilan o'sha paytdagi shu xalqni vaziyatini bilib olsak bo'ladi. Ichi oshsiz, tashi to'nsiz edi meni yelimda deydi. Budun deyishgan o'sha paytda xalqni ichi oshsiz, tashi to'nsiz edi. O'lib yetib yurardi deydi. Shu darajada ahvoli yomon bo'lgan. Xalqim deydi, 50 yil tabg'ach qo'lida qaram qoldi. Va boshiga ko'p musibatlar, ko'p azoblar keldi va shunda xalq tamomila yer bilan bitta bo'lib yo'q bo'lib ketishga ketib qolgan bir mahal edi. Shunda Bilga Xoqonni va uni yonidagi dono maslahatchisi Bilga Tun Yuquq va uni inisi Kultegining jasorati ularni mana shu ulus uchun qilgan xizmatlari shundaki xalqni birlashtira oldi. Yo so'zlarimda yolg'on bormi? Turk budun beklarim, eshitinglar. Turk budunni to'plab, el tutishingizni toshlarga o'yib yozdim. Adashib, ayrilganingizni ham toshlarga o'yib, bag'rimni tilib yozdim. Ey mendan keyin qoladigan Turk budun, mangu toshlarga qarab fikr qilingiz. Mangu toshlarga qarab zikr qilingiz.
Turk xoqonligi ikki qismga bo'linib ketgach, Sharqiy Turk xoqonligi Mo'g'ulistonda tashkil topdi. G'arbiy Turk xoqonligi esa qadim Turon hududlari, Jumg'oriya va Sharqiy Turkistonning bir qismini o'z tasarrufiga oldi. G'arbiy Turk xoqonligining markazi Yetisu bo'lib, uning tevarak atrofidagi vohalarda o'troq dehqonlar istiqomat qilishgan. Xoqonning yozgi qarorgohi Mingbuloqda, qishkisi Suyob shahrida joylashgan. Shahar aholisi hunarmandchilik, sarrojlik, temirchilik va savdo-sotiq ishlari bilan shug'ullangan. Bu davrda Sug'd savdogarlarining mavqei baland bo'lib, Xoqon savdo ahlini qo'llab-quvvatlagan. Tashqi savdo Xoqon va zodagonlarga katta foyda keltirgan. Bir tomonda Ashina urug'ini bu yerdan ketishi dedik va bundan boshqa bu yerdagi ulislarni ko'chishidan bahs etdik. Bir tomonda Botir Tangriqutni ham ketgan joylar shu yer edi. Bilge Xoqon va uni bobolarini bu yerdan ketgan joylari ham mana shu O'zbekiston edi. Xo'p, bunda bu O'zbekiston nima? Bu qanaqa bir joyki, bu hammasi O'zbekistonni ota yurtim deydi, ona yurtim deydi. Masalan, ana aynan o'sha davrlarda Qidanlar degan bitta ulus yashagan. Qidanlar o'zini yurtini shu hozirgi O'zbekiston deb bilishgan va keyinchalik o'zaro urushlarda yengilgandan keyin ota yurtiga qaytib kelishgan. Ular bugungi kunda ularni ayrim urug'lari shu Samarqand atroflarida saqlanib qolgan, Jizzaxda saqlanib qolgan. Va bular hammasi nimaga bunday talpinavergan? Masalan, ketdi-da qayoqlargadir borib, nimalardir qilib, o'sha yerlarga o'rnashib qolaman dedi, lekin hayot taqozo etib yana bir qiyinchilik bir kunlar kelib, bu yerda yashash imkoniyati bo'lmay qolgan bo'lsa, nega yana O'zbekistonga talpindi? Xoqonlik sharqidagi turklar davlati Xitoylar ta'sirida asta-sekin o'z mavqeini qo'ldan berdi. 630-680 yillarda turklarning sharqiy davlati Xitoy davlatining qo'g'irchog'iga aylandi. 680 yilda Ashina Nizan Bayoq Xitoyga qarshi kurash boshladi. U Tan imperiyasi qo'shinlaridan mag'lub bo'lgach, o'z qo'shinlari tomonidan o'ldirildi. Turk sardorlari uning o'rniga Ashina Inonni taxtga chiqarishdi. Biroq Xitoy josuslari Ashina Inonni asir olib, Changang shahrida qatl etishadi. Bu ikki xoqonning kurashini shahzoda Ashina Qutlug' davom ettirdi. U ko'p sonli Xitoy qo'shinlariga zarba berib, Sharqiy Turk xoqonligini qayta tiklaydi. Unga Qutlug' el-Tarish nomi beriladi va 682 yildan boshlab Xoqon faoliyatini boshlaydi. El-Tarish Xoqon vafot etgach, uning o'rniga ukasi Mo'chur, ya'ni Qopag'on Xoqon taxt ko'taradi. Uning davrida xoqonlik mintaqadagi eng yirik davlatga aylanadi. Manbalarda El-Tarish Xoqon haqida ma'lumotlar qayd etib o'tilganda, hukmronlik yillar haqida gap ketganda, to o'sha 693 yilgacha davom etganligi qayd etib o'tiladi va El-Tarish Xoqon o'z davrida Sharqiy Xoqonlikni markazlashgan davlatga aylanishda juda katta xizmat qildi. Va El-Tarish Xoqondan keyin hokimiyatga o'sha uning ukasi hisoblangan Qopag'on Xoqon davrida Turk Xoqonligi o'z hududlarini yanada kengaytira oldi. Ya'ni o'sha Sharqiy Turk Xoqonligi. Mirzo Ulug'bek o'zini To'rt ulus tarixi degan asarida yozadi. Yofas Abu Turk deydi, mana shu tuproqlarga keldi. Mavarao Nahr deb aytadi, u paytda Turon bo'lgan. Va bu joyni ko'rib yoqtirdi va bundan keyin u bu yerni o'zi uchun ajratib qo'ydi deydi. Va bundan keyingi hayotda bu yerda men o'zim bu yerda istiqomat qilaman dedi va uni o'g'illari 8 ta o'g'li bor edi. 8 ta o'g'liga keyin o'ziga shu o'zini bobosi tomonidan Nuh payg'ambar tomonidan bo'lib berilgan joylarni o'zini o'g'illariga taqsimladi. Va unda shu joyda Abu Turk tuproqlari bo'lganligi uchun shunday aytishadiki, bu duo ketdi. Va bu tuproqlar toki Nuh payg'ambar va uni avlodlari tomonidan taqsimlab berilgan joylar abadul abad turkiylarniki bo'lsin deydi. Bu endi shunday bir rivoyat,
Ama bu rivoyatda qanchalik jon bor, uni biz hozir tasdiqlab aniqlay olmagan taqdirimizda ham shuni aytamizki, mana shu hozir 2,5 ming yillik bir tarixdan gapirayotgan bo'lsak, shuni davomida qanchadan qancha bosqinlar, qanchadan qancha chayqalishlar, yangi saltanatlar bino bo'lib, eskilari sovurilib ketgan bir mahalda ham turkiy xalqlar mana shu joyda mustahkam yashab keldi va butun mana shu hamma saltanatlar, hamma qurilgan davlatlar, urf-odatlar, an'analar, inson takomili, qahramonlik, jasurlik, bular hammasini birlashtiradigan va ularni butun mana shu an'analarni vorisi sifatida bugun O'zbekiston degan yana bitta davlatimiz turibdi. Turk xoqonligining asoschisi Eltarish xoqonning katta o'g'li Mo'g'lon 691-yil shart, ya'ni shahzoda unvonini olib, xoqonlikning g'arbiy hududlarida yashovchi tardushlarga hukmdor etib tayinlandi. Bilga xoqonning hokimiyati haqida gap ketganda, albatta, o'sha amakisi Qapag'on davrida ham juda ko'p hududlarga harbiy yurishlarni amalga oshirgan, isyonlarni bostirishda, o'sha mamlakatda sodir bo'lgan isyonlarni bostirishda juda ko'p ishlarni amalga oshirgan, harbiy tajribaga ega, bundan tashqari o'sha boshqaruvdagi o'ziga xos qobiliyatga ega bo'lgan o'sha Mo'g'lon mana shu ukasi bilan birgalikda juda ko'p hududlarni zabt etishda harbiy yurishlarni amalga oshirdi va bir so'z bilan aytganda bevosita mana shu sharqiy xoqonlik yoki o'sha ikkinchi yirik xoqonlik bo'lgan Turk xoqonligi hududlarini kengayishga sababchi bo'ldi. Qapag'on xoqon jiyanlari Bilga va Kultigin hamda To'nyuquq bilan birgalikda Xitoydagi Xuanxe daryosi havzalari hamda Shandun o'lkasiga yurish qilib, 23 ta shaharni qo'lga kiritadi. 699-yilda sobiq g'arbiy turk xoqonligi hokimiyatini qo'lga kiritgan turgashlarga va Toxariston o'lkasiga yurish qiladi. Qapag'on xoqon 700-yil Tangut o'lkasini ham bosib oldi. Mo'g'lon 701-yil 16 yoshli ukasi Kultigin bilan Choy vodiysiga yurish qilib, u yerdagi qabilalarni ham bo'ysundiradi. Bundan tashqari aka-ukalar birlashib, o'lkadagi boshboshdoqlikka chek qo'ya boshladilar. 705-yilda Sharqiy Boyko'l ortidagi Bayirqu qabilasining isyoni bostirildi. Isyon qilganlarni bo'ysundirib, amakilari Qopog'on xoqonga amaliy yordam berdilar. To taxtga o'tirguncha ham Mo'g'lon o'lkaning, millatning va davlatning birligi uchun nimayiki bo'lsa hammasini qildi. 704-yil Mo'g'lon g'arbiy turklar bilan ittifoq tuzib, birlashgan qo'shinga bosh bo'ladi. Enasoy daryosining yuqori oqimidagi Chiq va As qabilalari biroz vaqt o'tib, Tuvadagi qabilalarni ham bo'ysundirdi. Bayirqullar Qopag'on xoqonga nisbatan isyon uyushtirib, uni o'ldirishga muvaffaq bo'ldi. Bilga xoqon hokimiyat bo'lgan bir davrda yana shu ham alohida ahamiyatga ega bo'ladiki, uni qo'shni davlatlar bilan juda ko'p o'sha diplomatik aloqalarni yo'lga qo'yganligi, bundan tashqari o'sha Xitoy bilan munosabatlarni tartibga solganligi va mustaqil davlat bo'lib faoliyat yuritishda juda ko'p davlatlar bilan savdo-sotiq aloqalarni amalga oshirganligini ko'ramiz. Xususan o'sha manbalarda mana shu xoqonlik davrida bevosita Vizantiya bilan aloqalarning yo'lga qo'yilishi, elchilik munosabatlarining amalga oshirilishi va Buyuk Ipak yo'li shundan juda ham unumli foydalangan holda Turk xoqonligi mana shu davrlarda juda ko'p davlatlar bilan o'zlarini savdo-sotiq ishlarini ham amalga oshirganligi manbalarda qayd etib o'tiladi. Endi mana shu Bilga xoqon o'sha davlat boshqaruvida o'ziga xos bir tizim ham yaratildi. To'g'ri, bunda biz asosan o'sha Turk xoqonligida davlat boshqaruvida urug' aymoqchilikka asoslanib boshqarilganligini manbalardan yaxshi bilamiz.
Lekin o'sha juda tartib intizomga asoslangan, bundan tashqari o'ziga xos o'sha davlat boshqaruvida nasihatlarni o'z ichiga olgan o'sha bir tizim yaratganligi uning vafotidan keyin bitilgan o'sha Bilga Xoqon bitiktoshida ham bu masalalar qayd etib o'tiladi va mana shu bitiktoshlarda berilgan ma'lumotlarga ko'ra aynan o'sha Bilga Xoqonning faoliyati yoki o'sha xoqonlikdagi uning mavqei yoki davlat boshqaruvini adolat bilan amalga oshirganligi to'g'risida mana shu bitiktoshda ham bizgacha ko'plab ma'lumotlar yetib kelgan. 716-yil taxtga chiqqan Mo'g'longa Bilga Xoqon unvoni berildi. Ukasi Kultiginga esa bosh qo'mondon lavozimiga tayinlandi. Donotun Yo'qoq esa bosh maslahatchi lavozimiga tayinlandi. Bilga Xoqon qabilalar aro jang nizolarini bartaraf etib, yagona Turkiy davlatni tashkil etdi. Bilga Xoqon taxtga chiqqach, isyonkor Bayirqullar jazolandi. 701-yil 9 o'g'uz bilan bo'lgan jangda Xoqon ukasi Kultegin halok bo'ldi. Bilga Xoqon ukasiga bag'ishlab katta janoza marosimi o'tkazildi. Bu haqida Xitoy imperatori yuborgan toshtaroshlar tomonidan tiklangan Kultegin bitiktoshida ma'lumotlar keltirilgan. Bu Bilga Xoqon paytida uni yordamchilar sifatida ukasi Kultegin hamda uni o'sha qaynotasi To'niquq yordamchi bo'ldi. Shuning uchun ham o'sha davrdagi manbalarda Bilga Xoqon bilan birga To'niquq hamda Kultegin haqida ma'lumotlar ko'p uchraydi. Biz ushbu Bilga Xoqon davr haqida, ular madaniyat haqida qayerdan bilishimiz mumkin? Qadimgi turkiy an'analarga ko'ra o'zini katta imperatorlariga, generallariga, o'sha eng bilimli odamlariga tosh bitiklar, bitiklarda bir yodgorliklar o'rnatish urf bo'lgan. Inim Kultegin o'ldi, qayg'urdim. Ko'rar ko'zim ko'rmasdek, bilar biligim bilmasdek bo'ldi. Bilga Xoqon yozuvlarida Kultegin vafot etdi. Kultegin vafot etgandan keyin Bilga Xoqon nomidan bitilgan bitikda aytyapti. Kultegin inim ko'kka ucha ketdi. O'sha paytda shu o'ldi degan so'z o'rniga o'ldi degan so'z ishlatilgan. Lekin ko'kka ucha ketdi degan so'z hurmatliroq, ya'ni yuksakka ketdi degan bir ma'no anglatganligi uchun ko'kka ucha ketdi deydi. İçimden yığı geldi dedi. İsmini Atagan'da kulunumdan hüngrek geldi dedi. Bana şu cahideki sözlerdi, orna orna da cahide cahide işletişliğe hakikatta hayran kalmasından ilacı yok. Mesela hüngremak nama, yığı nama, ukremak nama, sıktamak nama, yığlamak nama, bunlar hamasını insandı. Aynen şu shunaqa vaziyatdagi turli tuman holatlarini ko'rsatib beradiganda shu o'sha paytdagi ajdodlar shu Bilga Xoqon atrofida jipslashgan bir ulus so'zlarni shunchalik aniq topib, aniq ifodalaganiga hayron qolasiz. Qarang, ichimdan yig'i keladi. Nomini atasam ko'nglimdan hungrash keladi. Va bular hammasi unikal, juda ham o'ziga xos bir xazina bular. Bu xazinalarda xohlang tilshunoslik nuqtai nazaridan, xohlang urf-odatlar nuqtai nazaridan, xohlang xalqlar tarixi, xohlang arxeologiya, xohlang me'moriy, xohlang mudofa va harbiy kuch-qudrat tomonidan bular juda ham o'rganadigan jihatlari ko'p va shuni aytamanki, faqat uni hozir bor yo'q bitta xoqonlik haqida gapiryapmiz. Bunday xoqonliklar sanog'i 20 ga yaqin. Har bittasida shunday bir xazinalar yashirinayotgan bo'ldi. Bilga Xoqon hukmronligi davrida Turk xoqonligi mintaqaning eng qudratli davlatlardan biriga aylandi. 716-yilda Selenga daryosi havzasida istiqomat qiluvchi Uyg'urlarga, o'sha yili O'g'uzlarga, 718-yilda Qarduqlarga qarshi jang qilib, ularni xoqonlikka bo'ysundirdi.
Bu davrda xoqonlikning chegaralari juda katta hududlarni o'z ichiga qamrab oldi. Biz bugungi kunda ma'lumotlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, xususan nafaqat o'zbek davlatchiligida, balki o'sha turkiy davlatchilik munosabatlarida ham yoki o'sha butun dunyo davlatchilik munosabatlarida ham shu narsaga amin bo'lamizki, mana bugungi kunda davlatchilik munosabatlarida, xususan bizni tariximizda Bilge Xoqonning juda ham katta o'rni borligini ko'ramiz. Nimagaki o'sha turkiy davlatchilikda bu alohida ahamiyatga ega bo'lgan butun bir xoqonlik sifatida olinib ko'radigan bo'lsa, o'sha turkiy davlatlarning ilk markazlashgan yirik davlat sifatida e'tirof etiladi va bugungi kunda biz o'sha tariximizni o'qitishda, xususan bizni O'zbekiston tariximizda albatta o'sha Eltaris Xoqonni ham, Qapag'on Xoqon va shular jumlasida Bilge Xoqonning juda katta o'rni borligini ko'ramizki, davlatchilik munosabatlarida. Bu bevosita bizni qadimgi avlod ajdodlarimiz sifatida talqin etiladi va bu o'ziga xos bizga bugungi kunda o'sha tariximizni kengroq yoritishga va davlatchilik munosabatlarimizni o'rganishda va bugungi kunda o'sha davlatchilik munosabatlarida to'g'risidagi ma'lumotlarimizda kengroq boyitishda juda katta xizmat qilib beradi o'sha Bilge Xoqonni, xususan xoqonlik davridagi faoliyati ham. Yurtimiz tarixining tilsimlari ko'p. Sir-sinoatlarga to'la qadim tariximizda yuzlab buyuk davlat arboblari, harbiy sarkardalar o'tgan. To'ron timsollari, Alp siymolari bilan ko'rsatuvimizning keyingi sonlarini tanishtirib boramiz.